Shuncha paytdan beri glyukoza olayotgan bo'lsam, biron marta glyukoza dorisi manga isitma bunaqa chiqarib, yuragimni tez urdirtirmagan. Glyukoza olib yurganman. Hozir endi qarasam, короче, glyukoza bilan qo'shilib tesoflavinmi, shunaqa mana bu yerda o'zi yozilgan. O'sha dori qilindi-da, sekin tomchilatgan edikda, sekin qo'yilgan edi. Bir payt isitmam chiqib ketyapti qarasam. Keyin aytdim: "Man isitmam bitta o'lchanglarchi", desam, 38 chiqyapti, 39 chiqyapti. Keyin mana shu ko'krak qafasim qizib ketgan, tushunasizlarmi? И потом boshim anaqa qilyapti, isivyapti, lekin qo'llarim, oyoqlarim isimagan. Но o'zimni ichimdayam issiqlik yo'q unaqa, tushunasizlarmi? Faqat mashtim isivyapti. И потом